Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bazı vakiyeler doğrusudaki münasebetlerim keçikip kaldı. Bu biraz keçikip kalgen münasebetimiz neticesi de asıl haletten bir haber köpçilik adamlar noto'g'ri xulosalarga ketib qolish ehtimoli bo'lar ekan. Shu ehtimollarni oldini olish ma'nosida bir munosabat uchun chiqdim. To'g'rirog'i uzr so'rash uchun chiqdim. Bu uzr bu Dinnur Kamilov degan profildagi ukamizdan so'rash ma'nosida chiqdim. Sababi doğru, biz ijtimoiy tarmoqlarda turli fikrlilikka toqatli bo'lishimiz kerak aslida. Kim nima tushunchada bo'lsa, kim nima fikrda bo'lsa, uni o'zini shaxsiy fikri, har kim erkin fikrli bo'lishlikka haqqi bor. Faqat u erkin fikrlilik boshqaning erkiga tajovuz qilmasligi kerak degan qoidani amal qilishimiz kerak. O'sha ma'noda barcha turli fikrliliklar bahsi maydoniga ijtimoiy tarmoqlar har doim ochiq, har kim bu ma'noda o'zini xohlagan fikrini o'rtaga tashlab yuribdi. Bu ijtimoiy tarmoqni tabiati shu. Lekin meni boshimda o'tgan bo'lgan hodisalarga qandaydir diniy motiv yuklash yoki buni qandaydir dinga aloqasi bor qilib ko'rsatishga urinayotganlar biroz shoshilmasinlar, unda emas. Din hech qachon bir kishiga samasutni, ya'ni o'zi jazo ijro qilishlikni buyurmaydi. Bu o'rindagi xato 100% meni o'zimga oid. O'sha bo'lgan suhbatlarimizdan keyin bu Dinnur Kamilov ukamiz bilan anchadan birin turli fikrlilikka borib yursak-da, bunaqangi o'rtada ko'rishib bu urush bilan hal qilishlik masalasiga kelmagan edik. O'sha kuni bir 3-4 kun bo'ldi, 21 dekabr bo'lsa kerak. O'sha kuni shu ish biroz chegaradan chiqdi. O'sha chegaradan chiqqan vaziyatda men xatoga yo'l qo'ydim. Bu Dinnur ukamiz agar kuzatib turgan bo'lsa, undan samimiy chin ko'ngildan uzr so'rayman. Mana ko'pchilikni oldida ham buni e'tirof qilaman. Shu unga nisbatan yetkazilgan zararga moddiy tomondan qandaydir to'ldirish kerak bo'lsa, men tayyorman deganimda Dinnur yo'q dedi. Menga pul kerak emas. Bu holatga pul uchun qilayotganim yo'q dedi. Ya'ni buni nima uchun aytayapman? Ko'pchilik mavzuni aniq asli tagini bilmasdan turib, kimnidir ayblash, ayblab tashlashlik mavzulariga kirib ketayotganligi uchun buni oldini olish maqsadida aytayapman. Pul uchun qilyapti yoki terapiyalik qilyapti degan gaplarni menimcha keragi yo'q. Bu gaplarni to'xtatishimiz kerak. Kim bizni yoki o'zini hurmat qiladigan bo'lsa, Dinnurga nisbatan bunday narsalarni aytmasliklarini iltimos qilaman. Keragi yo'q, asli ayb, ya'ni urush ma'nosida bir kishini borib o'zim urib qo'yganligim ma'nosida xato menda. Bu xatoim uchun yana qaytadan aytaman, Dinnurdan uzr so'rayman. Bundan foydalanib, ya'ni voqeadan, hodisadan foydalanib bunga diniy motiv yuklashga harakat qilayotganlar yoki bu ish o'rinlari, misol uchun deylik, islom sivilizatsiyasi markaziga qandaydir urg'u berishga urinayotganlar, maqsadli odamlar, islom sivilizatsiya markazini bu bir muqaddas maqsadlar bilan amalga oshirayotgan maqsadlari bor. Bu sivilizatsiya markazining ham hech qanday bu ishga roziligi yo'q. Bu medium, bu markaz ilmiy, ya'ni madaniy, undan tashqari
an'anaviy qadimdan bizni ota bobolarimiz qilib ketgan, tosh bizga meros qilib qoldirib ketgan manbalarni o'rganib, kelajak avlodga taqdim qilish uchun tuzilgan juda katta reja maqsadlarni oldiga qo'ygan markaz. Bu markazni qandaydir meni qilgan xatoyim bilan qoralashga urinayotganlar noto'g'ri qilishadi. Hech qanaqangi u aytayotgan ular qoralovlari İslom sivilizasi markaziga aloqasi yo'q. Yana ta'kidlab aytaman, bo'lgan ishda, bo'lgan hodisalarda men shaxsan o'zimni xatoyim sifatida bu ishni qildim. Dindur, ukam agar ko'rib turgan bo'lsang, sendan uzr so'rayman ko'pchilikni oldida. Bilaman, u pul uchun qilmading sen bu hodisada qonun doirasida O'zbekiston fuqarosi himoyada ekanligini ko'rsatmoqchi bo'lding. Albatta, men ham buni e'tirof qilaman. O'sha ma'noda Dinnurga nisbatan bo'layotgan ayblovlarni ham to'xtatishlarini iltimos qilaman yaqinlarimizdan. Kimdir qandaydir troll profillarda unga tahdid qilayotganligi to'g'risida ba'zi xabarlarni eshitdim. Noto'g'ri tahdid qiladiganlar meni qandaydir buyrug'im bilan qilayotgani yo'q va meni hurmat qiladigan odam bo'lsa bunday tahdidni qilmasligi kerak. Bunday tahdidlarga men shaxsan o'zim qarshiman. Bo'lgan ishlardan albatta chiroyli xulosalar olamiz. Insonchilik qondan, go'shtdan, suyakdan iborat insonmiz. Qizishib o'sha affekt bo'lib qoldi bizda holat. O'sha vaziyatda bunaqangi ishlar bo'ldi. Agar qabul qilsa, mana shu uzrimni qabul qilib qo'ysin deyman. Boshqa biz chunki Dinnur bilan ko'rishib gaplashdik. Men unga o'sha bemor bo'lib yotganida ham borib ko'rishib gaplashdim. Unda ko'rishib gaplashganingizda, masalan, o'sha kuni bo'lgan hodisada balki urushga men o'tib ketmasdan turib gaplashganimda balki yengilroq tushuntirsa bo'ladiganroq bola ekanligi ma'lum. O'zim boshqa hodisalarda ham ko'p odamlar bilan ijtimoiy tarmoqda mutlaq boshqa xulosada yurib ko'rishib gaplashganimizda boshqa xulosalar kelib chiqyapti. Mana shuni men e'lon qilib qo'yay dedim. Alloh taolo barchalarimizni o'zi to'g'ri yo'ldan adashtirmasin. Yurtimizda bo'layotgan islohotlarda musulmonlarni, o'zbek millatini, O'zbekiston xalqini va undan tashqari butun dunyo insoniyatini Alloh taolo o'zi tinchlikda, silimda, barakotda bardavom qilsin. Barchalarimizni o'zini hidoyatidan ayirmasin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi. Bu romantikasını uyun içi de kalan, yalnız kalan, hiç kim yok joyu da kalan. Ben de hatanımla uğraşıp çıkıttı, görüyor musun? Datta bu, şu derecede tam ekip kalayım. Biz, kim biz? Biz Müslüman biz yiğitler. Bizi atamız, atasını diğerlik, din böyle şekillendirken kegin, bir asır otup otmaz, bizi Uzbekistan'a İslam dini kirip kegin. Husayb ibn Abbas radıyallahu anhu kelib din nima ekanligini tushuntirganlar. Bu degani nima degani? Bo'lmadi deganda 13 asr bo'ldi biz O'zbekistonimizga din kirib kelganiga, akalar. Nima degani? 13 ta asrda kamida 15 ta avlod o'tadi. Bizi bobolarimiz 14-15 avlod tepaga musulmon bo'lib shakllandi. Shuning uchun biz ham bugun musulmon bo'lib yuribmiz. Lekin afsus Müslüman, namı Müslüman bu kalıyapmış köp halatları. Yani bugün biz hemimiz yapırıyken, ben içtiyken, hemimiz şu dinimizi nasihat eden uzaklaşkenliğimiz için kibirlik biz.
yolg'onchi biz, firibgar, mashinli biz, urushqon biz, pichoqchi biz, lezvachi biz, yana nima? İki yüzlama biz, qalbaki biz, va hokazo, va hokazo ketaveradi. Men masalan mashinli bo'lsam, siz kibrlisiz. Yoningizda yana bittasi kimdir? Yana kimdir? Yana kimdir? Nimaga bunaqa sababi bor-da? Ana dunyoyimizda mana ish, agar shu ishni qiladigan bo'lsang, tovariy musodara bo'ladi. Yoki shu ishni qiladigan bo'lsang, savdoing yurmaydi, buna tovar olmagin desa, shu ishni qilamiz. Lekin mana ishni qiladigan bo'lsang, oxirating barbod bo'ladi. Oxirating vayron bo'ladi desa qo'rqmayapmiz. Mashinlikda oxirati vayron. Kibrlikda oxirati vayron. Pichoqchining oxirati vayron. Lezvachining oxirati vayron. Yana kimlar bor yana? Shunaqalar xullas. Agar shular shu ishini qilishligini bilganida edi, qo'liga pichoq tushmas edi. Agar birovni bir tomchi qonini to'kilishini qaysi darajada gunoh ekanligini va o'sha bir tomchi to'kkan qoniga qiyomat kunida do'zaxi bo'lishini bilganda edi, birov-birovga mush otarmidi? Umuman otmas. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadislar bor, qiyomat kunida birinchi imtihon qonlardan so'raladi deganlar. Qonlardan nima degani? Kim kimi qonini to'kkan bo'lsa, qiyomat kunida tikka turib javob beradi Alloh taolodan. Sen kimi din deydi? Sen kimsanki mana bandami qonini to'kkansan deydi. Bugun o quvvatingiz bordir. Yo zalga 3-4 yil borib qo'ygandirsiz. Endi kimdirsiz? Yo qanaqadir epchildirsiz. Hali Xudo xolasa siz ham 40 ga kirasiz, 45 ga kirasiz. Biz ham 30 yil oldin ko'rganmiz. Siz bugun bunday bulbulda nimasidek joyni egallagan bo'lsiz, vodiyni so'raganlarni ko'rganmiz. Kuchdan, urushdan va boshqa narsadan. Vodiydi. Mana bugun kapanga davol yuribdi. Birov bir tin sara chaqaga olmaydi o'shalar. Endi hech nima qo'ldan kelmaydi, kuch ketdi. Ketdi kuch. Zo'rdan zo'r chiqaveradi. 17 yashar bola aka bor, damingni ol deydi, yo'limga chiqma deydi. Qoch deydi. Ayog'im tagida o'ralashma deydi. Agar bugun ko'zingizni ochmasangiz shuna qalar. Men ko'zingizni deganim, ko'zimizni demaganim, men zo'ravonlik qilmayman. Lekin unutmang, sizning qo'lingizdan kelgan zo'ravonlik meni ham qo'limdan keladi. Ish yerda o'tirgan hammani qo'lidan keladi. Nima, birovni bita bilan urib, yorib yuborish kimi qo'ldan kelmaydi? Birovga bita tiqib turib ko'tarib yuborish kimi qo'ldan kelmaydi? Siz o'ylaysizki shunaqalar qilolmaydi deb o'ylaysizmi? Yo'q, biz Xudodan qo'rqqanimiz uchun qilmaymiz. Boshqa ikkinchi to'siq yo'q. O'shunaqalarni ha desa, endi sizlar tilingizni gapiramiz endi. Duhu balad. Yo'q, vobshim duhu balad biz. Duhu balad bo'lsa shaytonni yengib bo'lsin. Innahu lakum ma'duvun mubin dedi Xudo. Shayton sizlar uchun haqiqiy dushman dedi. Shuni yengib qo'y, zo'ravon. Shayton so'kin deydi. Bor damingni ol, so'kinmayman degin. Shayton namoz o'qiman deydi. Bor damingni ol, o'qiyman degin. Shayton nasha chek deydi. Chekmayman, bor damingni ol degin. Zino qil deydi shayton. Qilmayman zino debsiz. Zino qilmang. Qumor o'yna deydi. Qumor o'ynamang. Ana duh, ana yurak, ana dov yuraylik. Xudo bizga dushman kim desa, siz menga dushman emassiz. Hozir betimga bitta tupurib yuborsangiz o'tib ketyapti. Sen nimalar deysan o'zingni o'zingni? Men sizni dushman qilib olmasligim kerak. 3 kun uzog'i yo 2 kun yo 1 kun sizda xafa bo'lib, yana xushoqlash ko'rish ketishim kerak. Lekin Xudo ochiqdan ochiq Qur'onda u sizlarga dushman deb shaytonni aytdi. Kim shuni shaytonni bilyapti? Kim shuni dushman deb bilyapti? Shayton Xudoga aytdiki, menga muhlat ber dedi. Men ko'p yashay dedi. Bo'pti, muhlat beraman senga. Kelgan aytdiki, endi men bandalaringni tepasidan, pastidan, o'ngidan, chapidan, oldidan, orqasidan kelib har qanaqasiga aldab olaman dedi. Xudo aytdiki, yo'q dedi. Mendan qo'rqadigan bandami dedi, hech qanaqasiga aldalmaysan dedi. Mabodo sani gapingga kirib, senga ergashsa, sen va senga ergashganlarni qo'shib men do'zaxda kuydiraman dedi. Bugun aka, uka, shaytonni gapiga kirayotgan, ko'zingizni oching.
zordursuz hop, lekin Xudodan zor bo'lalmaymiz. Tarixda bizdan zo'ri ham Xudoning oldiga ketdi. Bugun olishda hammadan ko'ra boyroq yigit o'tirgan bo'lsangiz, ichimizda boy yo'q u, men nisbatanda. Dunyoda tarixda shuna boylar o'tgan, hali una boy chiqmayapti hali. 700 necha milliard dollar puli bor odam bo'lgan. 700 necha milliard tamos, necha milliard deganim ana internet o'qiganman. Una boy yo'q hozir dunyoda. O'sha ham o'ldi mana. Kuchga olsak butun globusga qo'lini qo'yib liboyin chiq degani bor. Hech kim chiqa olmagan. Urushdan. Bu bitta mahallaga shuna duvorish uchun odam jiddiyroq bo'lish kerak, to'g'rimi? Dunyoga shuna degan. Televizorga chiqib globusga qo'lini qo'yib liboyin chiq degan. Shular ham o'ldi. Boyni gapirdik, kuchlini gapirdik. Endi bilimni oladigan bo'lsa shuna professorlar bo'lgan. Siz bilan men kerak bo'lsa tushimizda qila olmaydigan ishlarni o'ngida qilgan professorlar bor. Shular ham o'ldi. Nima demoqchiman? Shular ham u Xudoni emas, bitta Xudoni elchisi bo'lgan Azroil kelib, kebir jonini olayotganda bor damini ol deyalmadi-ku. Siz bilan meni bir dona qo'riqchimiz yo'q, bir dona teleximiz yo'q. Ularni bilasizmi? Kerak bo'lsa 50 ta eshikdan kirib ofisga kirasiz. Har bitta eshikda 2 tadan turadi. Bankasi yorilib ketadi ekan. Quroli bilan. Azroil xush 50-chi uyga kirib turib o'tirgan kreslosida jonini olib chiqadi. Qani shularda telexi, puli, kallasi, quroli. Hozir yangi gap chiqdi. Avtoritet qani? Bitta Xudoning elchisini qaytarib yuborolmadi. Unutmanglar, akalar, ukalar, unutmaylik. Men ham unutmayman. Xudo Qur'onda aytadiki: "Astaizu billahi innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Hamming o'limdan qochib yurasan deydi. Hech kim o'lgisi kelmaydi. Fa innahu mulaqikum, lekin ölüm hemen yetib oladi deydi. Hammamiz ölamiz. Yomon yomonni qo'lda qoladi. Buni tushungan ekansizlar. Mana nechta janozalarga bordik. Yosh yosh yigitlar, 22, 23, 27, 25. Ha desa, falon joyda buni qilib yuborishdi, bugun joyda buni qilib yuborishdi. Alloh Qur'onda aytadi, kim birovni o'ldirsa, dunyodagi odamlarni o'ldirganda gunohini beraman dedi. 7 milyar 700 milliondan oshyapti odam soni. Allohdan qo'rqaylik. Mayli bandadan qo'rqmang. Mayli bandaga Xudo ukunni boshimizga solmasin. Bandaga tizzalamaylik ilohim. Lekin Robbimiz Allohga tizzalaylik. Sajdaga ketayotganda tizzalaymiz Allohga. Sizlar tillangda aytganda nakalini deysizlar. Allohga o'tiraylik o'sha nakalini. Tizzalaylik. Shimimiz g'ijim bo'lsin. Birov bilan urushganimiz uchun emas. Sajdada attahiyotda o'tirganimiz uchun. Shimimizni tizzasini mayli ko'zi chiqib qolsin. Urushganimiz uchun emas, yo boshqa bir nasha chekish uchun yumaloq bo'lib o'tirganimiz uchun emas. Namozda Allohimizga sajda qilganimiz uchun mayli tizzasi chiqsin, mayli tizzasi oqarib qolsin. Mayli peshanamizga qum tegsin o'sha masjiddagi. Lekin kimlardir jasadiga, ustuvoshiga, peshanasiga urushganidan u yerdagi qumlar tegyapti. Hali Xudoning oldiga Xudo Qur'onda aytgandek, summa ilayna turjaun. Hali hamming mana oldimga qaytib kelasan.